Assalomu alaykum aziz YouTube kuzatuvchilari, ko'rayotganingiz Technomus kanalida har doimgidek va sizlar bilan men Abdusamad degan. Bugungi videoda sizlarga Galaxy smartfonlarining yangi narxlari ko'tarilgan hozirda va o'sha yangi narxlari bilan tanishtirib o'taman. Va o'ylayman sizlarga ham qiziq bo'ladi. Agar siz kanalda yangi bo'lsangiz va har doimgi obunachilarimizdan bo'lsangiz ham like bilan podeshka qilib qo'yishni unutmang. Sizning likingiz videoni ko'proq odam ko'rishiga yordam beradi. Unda birinchi A01 dan boshlaymiz. A01 telefoni narxi, yangi narxi 1 million 400 000 dan shu 1 million 400 000 atrofida boshlanadi. Bu aynan dollarda o'zingiz nima qilib olsangiz ham bo'ladi. Dollarimiz kursi 1 million 300 000 bo'lyapti hozirda ayni vaqtda va bu telefon 16 GB'li xotirada chiqadigani aynan shu narxda sotiladi. Va ikkinchi telefonimiz A10S telefoni. U telefonimiz 1 million 650 000 atrofida sotiladi. Endi atrofida deganim sababi shu plus minus 50 ming, 30 ming, 40 ming farq qiladi har xil do'konlarda, har xil va har xil internet magazinlarida narxlari farq qilishi mumkin. Shuning uchun atrofida deganim deyarli shu narxda sotiladi bu telefonlar. Bunisi esa 32 GB'li xotirada sotiladi, aynan shu narxda. Va uchinchi bo'lib A11 ni aytib o'tamiz. A11 esa 1 million 700 mingga sotiladi 32 GB'ligi. A21 esa 2 million atrofida sotiladi. Buning esa xotirasi aynan 32 GB'ligi aynan shu narxda sotiladi va bularning 64 GB'ligi bor, 128 GB'ligi ham bor. Bular esa o'sha xotiraga qarab 100 000, 150 000 tepaga ko'tarilib ketaveradi. Va bundan keyin esa M21 telefoni 2 million 200 mingdan boshlanadi 32 GB'ligi. A31 2 million 600 ming atrofida sotiladi. Bunisi esa xotirasi 64 GB'dan boshlanadi. 64 GB'ligi aynan shu narxda sotiladi. M31 ko'pchilik bu M modellari O'zbekistonda juda kam uchratasiz, sababi juda kamchilik olib keladi do'konlariga. Shu sababdan uchratishingiz qiyin bo'ladi va boshqa joylarda, Rossiyada bo'lsangiz, Koreyada bo'lsangiz, boshqa Xitoy, umuman ko'p joylarda bu telefonlar M modeli ham sotiladi do'konlarda. Bu telefonimiz narxi haqida gapiradigan bo'lsak, 64 GB'ligi 2 million 800 000 atrofida sotiladi. A41 haqida gapiramiz. A41 esa 2 million 700 000 atrofida sotiladi. Bu ham 64 GB'ligi va A51 haqida gapiradigan bo'lsak, A51 2 million 800 000 edi 2 hafta oldin. Hozirda esa 3 million 150 000 dan boshlanadi 64 GB'ligi. M51 bor va bu telefon yaqinda taqdimoti bo'lib o'tdi va endi sotuvga chiqadi bu telefonlar. 3 million 900 mingdan boshlanadi. Buning xotirasi esa 64 va 128 GB'ligi. A71 ning narxi haqida gapiradigan bo'lsak, A71 telefoni 4 million 900 ming atrofida topsangiz bo'ladi. Buning xotirasi esa 128 GB'dan boshlanadi. Menimcha bu telefon xotirasi juda ham qulay va katta deb o'ylayman. Yaxshi xotirada chiqqan bu telefon va narxi ham juda ham hamyon bo'ldi deb bo'lmaydi. Sababi anchagina qimmat turadi bu telefon. Va o'ziga yarasha bu telefon tezligi, ishlashi juda ham yaxshi ishlaydi. A21S haqida gapirib o'tmadik. Buning narxi 2 million 150 000 bo'lgan hozirda. Bu telefon birinchi chiqqaniga 1 million 900 000, 1 million 850 000 ham sotib olsangiz bo'lardi. Va hozirda 32 GB'ligi 1 million 150 000 olsangiz bo'ladi. Bu telefon hozirda eng shu sotuvga ko'p ketayotgan telefon A21S va A51 telefonlari juda ham yaxshi sotuvga ketyapti. Shuning uchun bu telefonlar boshqa modellari ichida ancha qimmatroq, o'zini ishlashi bo'yicha desak, ancha qimmat turadi. Va
Yangi telefon chiqqan. Buni siz ko'pchiligingiz bilsangiz kerak. Samsung Galaxy Note 20 degan telefon chiqqan. Bu juda ham chiroyli va juda ham kuchli smartfonlar ichida, untalik ichida turadigan smartfon desak noto'g'ri bo'lmaydi. Bu telefonimiz 10 million atrofida topib olsangiz bo'ladi. Bu telefonimiz 256 GB'likidan boshlanadi va xotirasi juda ham katta telefon. Umuman ishlashi, tezligi juda ham dahshatli, moshni va sochni ishlaydi desak noto'g'ri bo'lmaydi. Aynan rus tilini qo'shganim uchun uzr so'rayman sizlardan. Bugun sizlarga aytib o'tadigan telefonlarning narxlari aynan shulardan iborat edi. Agar siz boshqa telefonlarning narxlari haqida qiziqsangiz, kommentariyada yozib qoldiring.